Original TH motovlog qidirib yurgan akalarimiz uchun hech kim TH motovlogga bunaqa aksiya, bunaqa narxda aksiya qo'ymagan akalar. Eng oxirgi выпуска dagi ko'rishlaring mumkin akalar. Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan original TH motovloglarimizni ham korobka qismlariga, ham bosh qismlariga o'yib qo'ygan akalar, ko'rishlaring mumkin. Original oxirgi выпуска dagi ov qismida дуга lari bor, ballonlari ham широкий, katta, усиленный ballonlar qo'yilgan akalar. Xuddi shu original TH motoblogimiz akalar. Bozorda narx 5,5-6 million so'm sotilayotgan motoblogimizni xuddi shunaqa 1 tonnagacha moslashtirilgan, juda ham yengil ishlashlari, juda ham yengil bo'lgan original прицеп lari bilan birgalikda sizlar uchun narx 6,5 million so'mga оптом narxlarda bomba aksiyaga solib qo'ydik akalar. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin akalar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor, kelishilgan holda bo'ladi. Faqat shartlari oddiy. Kelasizlar, kanalimizga obuna bo'lib, videoga layk bosganlaringni ko'rsatasizlar. Bemalol 6,5 million so'mga xuddi shunaqa original широкий ballonli TH motorli hamda прицеп larimizni bemalol olib ketishlaring mumkin. Manzilimiz Mavlon shahar, Kaminat bozorida. Telefon nomerlarimizni pastda yozib qoldirdik. Yana ham batafsilroq ma'lumot olmoqchi bo'lsalar, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Biz sizlarga doimgidek eng yaxshisini va eng a'losini tavsiya qilamiz. Biz sizlarga kutib qolamiz.